Xo'p, hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan TikOV'imizni obzorini boshladik. Yangi motorlari qilib bo'lgan ekan. Mana akalar, oldi holatlarimiz. 4 million sarflab bo'ldizmi o'zi bunga? Ha, motoriga. Gap yo'q. 25% shirasiyasi bor deyshatdi, ishga o'tmagan ekan. Mashina butun ekan akalar. Qiziqanda aloqaga chiqamiz. Xo'p, salonlarni. Salonni ko'ringlar mana. 97 yılda ishlab chiqarilgan akalarimiz nomida qiziqali aloqaga chiqamiz. Men beraveradim. Ketimga olib bordim men. Nech pul bo'lish kerak oldindan? Endi hozir mana 10 million 900 dollar, qolgan 1000 dollar pul beryapti. Xo'p, 1.5 ming desam. 500 dollar. 400 dollar bo'lsa. 400 dollar. 400 dollar puli borga mana akalar bank orqali 400 dollar bunaqasi bo'lmagan. Bo'lmaydi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan TikOV'imiz mana oldi holatda. Xo'p, hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan TikOV'imizni ko'rishingizlarmi? Mustang us, necha yili? Yili necha? 98-yil. Xo'p, akalar, 97-yilda ishlab chiqarilgan TikOV. Xo'p, 2001-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda kraskalar. 2000-yilda ishlab chiqarilgan TikOV'imizni obzorini boshladik akalar. 3-4 petnoy bor. Akalar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan toza. Xo'p, 3-ta joyida petno bor dedingizmi? Petnosi bor. 2003-dan minaman degan obunachilarimizga mana akalar. Xo'p. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Bugun Andijon mashina bozoridan 2-iyul kuni yakshanba kuni xudo xohlasa bu qismga TikOV'lardan chiroyli qilib taqdim etganmiz. Uzoqroq qilib uslubi maza qilib ko'ringlar akalar. Like bosib obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlaringizni iltimos qilamiz. Keyingi qismlarga ham xudo xohlasa yo'ldan kelgancha Damazlar, bu yerda mana hamma mashinalardan qilib xudo xohlasa video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Keyingi qismlarda ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Mana bu minoxlarni 10-15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga ichiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ertamanda boshlab oldik TikOV'lar qatoridan. 97-yilda ishlab chiqarilgan akalarimiz nomida qiziqali aloqaga chiqamiz. Men beraveradim. Xolasi 200 ma'lumot. Xolasi 200 bo'ladi, xolasi generalni. Pultlari bor. Pulorada. Mana balonlari yangi. Balonlari yangi, pultlari bor. Nomida. O'zining nomizda. Xo'p, kraskalarichi? Ha? Kraskasi. 90 yo'q. 10 necha kraska? 90 ga 10. Sarollarda ko'ring. Xo'p. Motori yaxshi, motori. Motorlar yum. Mononi bitta. Nima bu signal o'chmayaptimi? O'chadi. Mana motorni eshitdi. Xo'p, ichki salon ko'rishingiz mumkin. Ha, eshitmayman. Yaxshi. Mana salonlardan ishlarini oldi. Qani? Umuman to'lka minada buni hozir. Xo'p, to'lka minadigan mashina. 1195 ming tablo ko'rsatyapti. Korobkasi nechtalik? Korobkasi 5 talik. 5 talik korobka. Ichki salonlarimiz. Balonlarimiz yumshoq. Hammasi yangi turoq balon. Nech pul deyapsiz narxini? 1.5 ming zaruriyat uchun. 1.5 ming. Kami bor. Kami tikcha bor. Baho berishmayapti hozirda. Yo, endi kirdim-ku. Birinchi bozor. Birinchi bozor. 1.5 ming kelishtirib beramiz. Lekin bank ham 10 million pul bera olaman. 10 million bera oladi. Ketimga olib bordim bankka. Nech pul bo'lish kerak oldindan? Endi hozir mana 10 million 900 dollar, qolgan 1000 dollar pul beryapti. Xo'p. 1.5 ming desam. 500 dollar. 400 dollar bo'lsa ham. 400 dollar. 400 dollar puli borga mana akalar bank orqali 400 dollar bunaqasi bo'lmagan. Bo'lmaydi. Bitta hozir akamiz xudo xolasa bugun bozorni bir portlataylik sizda. Gap bo'lishi mumkin emas.
jigan motor chorobga hadib atuvchi qilingan. Joyida xudo xolisa, kamchiligi yo'q. Menda bosa 97 dan ham zo'r yuradi. Ha. Buni o'tgan bozor qilgan edi-ya? Ha, buni qilgansiz. Bunga ham har doim hozir kelyapti. Gap yo'q. Nomeringiz bunga? 93lik. 782. 82. 82. 82. 82. 26. 26 akalar. 400 dollarga mana akalar aloqaga chiqarasizlar. Gap yo'q. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan TikO'imizni obzorini boshladik. Yangi motorlari qilib o'rgan ekan. Mana akalar, oldi holatlarimiz. 4 million sarflab bo'ldizmi o'zi bunga? Motoriga kerak ekan. Ha, motoriga. Gap yo'q. 25% shirastkasi bor deyshapti, ichiga o'tmagan ekan. Mashina butun ekan akalar. Qiziqarli aloqaga chiqamiz. Xo'p, salonlarini ko'rsataman. Salonni ko'ringlar mana. Salon poliklari qilib qo'yilgan. Xo'p. Balonlarimiz holati, chaklari. Motorlari chotka ekan lekin. Chaklarigacha pechat turibdi mashina. Akalar. Yumshoq balonlari. Qaychi salom. Chaklari joyida ekan. Xo'p, rul holatimiz 400 ming yurgan mashina. Korobkasi 5 talik, ha? 5. Poliklari qilib qo'yilgan. Gap yo'q, mashina lekin. Pechat ekan. Xo'p. Zapaskalari bor, qozonlari mana pechat holatda turibdan kelar. Bu tomondan ko'rinishlari salon qismlarimiz, stovka. Xo'p, chaklari. Necha pul deymiz narxini? 3,5 mingdan o'tib beradi. 3,5 ming kami bor. A, variantchi, bank yo'llarichi? Yo'q, naqd. Faqat shtirga. Birinchi bozormi? Xudo xolasa bu. Yo, bermaganimiz bo'ldimi? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Xo'p, telefon nomeri bunga? Menga bu. Nomer qanday deyiladi? 97lik. 97lik. 839. 839. 00. 00. 05. 05 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Kelishtirib yo'lda qilib beriladi, xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan TikO'imiz mana, oldi holatlarimiz. Lux 5 tali korobka. Xo'p. Kraskalarichi? Ha? Kraskasi. Asvijit bir qator. Kraska bo'lgan polni. Motor holati mana akalar, rasxodi yo'qmi? Chaklari ko'rishingiz mumkin, bu tomondan ko'rinishlari. Mashinamiz. Balonlarga keladigan bo'lsa mana holati. Xo'p, ichki salon, eshik holatimiz, chexol taqilgan. Xo'p, lilolim qilib qo'yilgan, magnitofonlari bor, 696 ming kilometr yurgan mashinamiz. Mana salon. Qozonlari mana akalar. Mana bu tomondan ko'rinishlari salonlarimiz. 2000 aka kami bor. Stoka patalog. Qotaman ketaman. Chaklari mana. Nekochilik aybi yo'q. Tirichilik. Nech bildingiz, qoshtog'a? Aka 2000 bo'lgan. 2000 dollar kami bor. Ha. Xo'p, variant, bank, barter yo'llarichi. Faqat naqdga. Qanchaga bermadik? Yo, birinchi bozormi? Nomeringiz? 94lik. 432 63 28. Dokumentlari shu yerda, bitta xudo xolasa. Rad bitta. Gap. Bejora. Bozoringiz bersin.
Xo'p, hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan tekoyimizni ko'rishingiz mumkin. Kiraskalari bormi? Kiraska bor, o'zi minib yurgan mashina, dehqonchi. Dehqonchilik mashina. Xo'p, kiraskalari bor. Olda orqalari kaltak, ulangan, netgan joylari yo'qmi aka? Netgan yillari yo'q. Xo'p, 2 yildan beri minib yuribman. Rasxot yo'q. 2 yildan beri minib yuribsiz. Akkumulyator yangi, rasxoti yo'q deyshapti motorda. Olda holatlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Zashni qilib bo'lgan ekanda, mashg'ulot olgan. Ha, mashg'ulot olgansiz. Shu holat, balonlar yangi. Balonlarimiz holati yangi ekan. Nechtali bu karobkasi? 5 tali karobka. Xo'p, ichki salon bar qo'yilgan, rul holatimiz. Xo'p, magnitofonlari bor. Pulti ham bormi? Yo'q, bo'lgan ekan. Ha, oldin bo'lgan. Oldin bo'lgan ekan. Zapaskalari bor. Nech bildingiz aka narxini? Aka 1.5 milliard bermayapman, qo'shib sotib olaman. Bugun 1.5 ming qilishyapti. Mashina dehqonchilik. Qayerdiki mashina? Asaka. Asaka. Xo'p, faqat naqdmi? Naqd. Nomeringiz? 88. 88lik. 971. 11. 39 raqamlari aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Mustangus necha yili? Yili necha? 98-yil akala mana. Xo'p, Tigo so'ragan obunachilarimizga kiraskalari bormi? Motorlari, hadovlari yaxshimi? Bo'lni asbishda ekan mashina, bir qator kiraska bo'lgan ekan. Motor holatimiz ko'rishingiz mumkin, akkumulyator holati. Oldi holatlari. Karobkalar yaxshi. Qani, mana balonni ko'rsatib beraylik. Karobkalar zo'r deyapti. Chexol taqilgan, bar lilolam qilingan. 336 ming magnitofon. Ichki salon, stoker, patalok. Bagaj ochiladi. Nechta pul narxi? 2800 kami bor. Variantchi? Variantchi. Faqat naqdga. Sizga tirichilik mashina? Dehqonchilik, o'zi minib yurgan mashina. Bermaganingiz qancha bo'lyapti? 7 ming. Yaxshi ekandir. Yo'q, hozir keldim aka. Endi keldingiz. 5 ming bo'lmadi, endi balon. Xo'p, aloqaga chiqib olasizlar, telefon nomeringiz? 94lik. 312. 312. 3430. 3430 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, 97-yil ishlab chiqarilgan Tikoyimizni obzorini boshladik. Xo'p, mana oldidan ko'rinishlari, yon bosh qismlari. Sizlar aloqaga chiqasizlar. Kiraskasi bormi? Yo'q, berida kiraskalari bor ekan. Mashina butun, ha, oldi orqalari. Motorlari, hadovoy, karobka. Motorlari qo'yilgan. Motorlari qilib qo'yilibdi, akalar. Xo'p, oldilari mana. Yaxshi oldilar, yaxshi ekan. Balonlarimiz mana. Chaklari. Ichki salon kiradigan bo'lsak, eshik holatimiz, chexol, linoleum polik, rul, akalar 626 ming yurgan. Ichki salon, patalok, stoka. Eshik holatlarimiz. Zapaskalari bor. Xo'p, qozonlari mana akalar. Butun aka, qozonlar. Qozonlari, zapaska holati. Bir qator chaklarni ko'rsatib qo'yay.
Bunun narxi necha pul aka? 2200 dollardan ozgina tushib beradi. 2200 dollar ozgina tushib beradi. Xo'p, tushib beriladi ozgina aka. Ozgina. Variant bank barterchi. Variantga kelisha olamiz. Variantga misol necha pul puli borga qancha muddatga? 2-3 oyga beradi. 2-3 oyga. 1000 puli bo'lsa 2-3 oyga shu Andijonda o'ziga. Andijonda o'ziga qilib beriladi. Nomeringiz? 93'lik 550 550 kredit 77 kredit 77 rakamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu ham sizdanmi? Ha, bizdan. Necha yil? 2004 propanidan, propani boridan minaman degan obunachilarimizga mana bitta chiqib qoldi akalar. Xo'p. Kraskalari. Kraskalari bir qator bo'lgan tomdan pasi. Bir qator tomdan pasi kraska bo'lgan pul. Butun boshida. Mashina butun. Deyish yaptı, yürüştürüşleri zor deyish yaptı. Mana bu tomondan görünüşleri, tonirovkalari qilingan. Xo'p. Bo'ldi. Motorlarimiz mana. Mekanizator holatimiz. Xo'p. Ki salonga keladigan bo'lsak, eshik holatimiz, chexollari taqilgan rul holatimiz, 395 000 tablo, magnitofon, 5 tali karobka, pollik lilolom qilingan propan. Hozirda propan yuribdi-da? Yuradi, propan benzin yuradi. Propan benzinga yurar ekan akalar. Ochib qo'yamoqchi. Ha. Propan benzinga yurar ekan. Mana akalar qozonlari propan nechtalik bu propan 35 talik ichki salon stokalari 600 kilometr oladi propan bir to'ldirsa 600 yuradi narxi necha pul narxi 2.5 mingdan ozgina tushib beraman 2.5 kami bor buni yaxshi 1000 so'm puli bo'lsa 1000 puli bo'lsa 2-3 oyga kelishamiz 2-3 oyga variantga beramiz hop bermaganingiz naqdga Qo'shin saloqiga chiqsin. 22 qilishdi. 22 qilishyapti o'tgan bozorda. Nomeringiz 93 93 lik 550 550 kredit 77. Kredit 77 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ozgina bo'lsa beramiz deyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Xo'p, 2001-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangda kraskalarichi aka? Asbest bo'lgan, bir qator kraska bo'lgan ekan akalar. Balonni yaxshi ekan-a. Xo'p, motorlari, hadova karobkalari 0 dan qilib qo'yildi. Mana bu tomondan ko'rinishlari mashinaning holatini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, motor yangi qilingan, turi balon yangi. Yangi qilib qo'yilgan, 4 ta yangi balon changlari joyida. Mana bu tomondan ko'rinishlari oldi uslitr holatlarimiz. Ko balonga keladigan bo'lsa mana balonlari. Eshik holatimiz, lilolom poli chexol, salon akalar, stoka, patalok, rul, 450 000 tablo, 5 tali karobka. Bagajda ochaylik aka. Arkada yura. Xo'p, zapaskalar mana akalar, qozonlari, choklari. Tomondan ko'rinishlari xo'p salon qismi necha pul deymiz narxini 2700 dollar kami bor variant bank barter yo'llarichi qilib beramiz a variantga misol necha pul puli bo'lsa qancha muddatga 1000 bo'lsa 2 oy 2 oyga 1000 puli bo'lsa uzoq 2 oyga qilib beramiz deyishyapti xo'p telefon nomeringiz 99 lik 228 4323 4323 qanchaga bermadik bugungi bozor? O'tgan bozormi? 23.5 23.5 ga bermayapsiz. Bozoringiz bersin.
2000 yılda ishlab chiqarilgan Tico'yimizni obzorini boshladik akalar. Motorlari, xadavoylari yaxshimi aka? Kiraskasichi? Tomdi pasi. Xo'p, sachirgan ekan. Yengil akalar, motor xadavoylari zo'r deyishyapti. Xo'p, balon yaxshi, pasti yangi desak ham bo'ladi. Xo'p, motor oldlarini ko'rsataylik. Mana akalar, sizga tirichlik mi dehqonchilik? Dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. Yaxshi ular. Propant balon yo'q. Ustanovkasi bo'lganmi? Ha, ustanovkan chiqarib yuborilgan. Atak geba urilgan. Temasmikan? Kegerken. Xo'p. Pulti bor, 700 000 tablo. Polik. Tanerovka. İçki salon patolog stoki. Mana pol holatlari. Balonlarimiz yangi ekan ha. Zapaskalari bor, ancha muncha mana arqalari shumka qilingan. Chaklari. Ichki salon mana, stoka, patolog. Necha puldimiz narxini? 2,5 ming kami bor. Va variant bank barter chaki. Faqat naqdga, sizga pul kerak. Bermaganingiz qancha qo'shilsalar qo'yish qilsin? 21. 21 ga bermayapsiz. Nomeringiz? 91. 91lik 483 27. 27 raqamlariga akalar aloqaga chiqamiz. Shu yerda mashinasi? 3-4 yildan uncha petnoy bor. Akalar 2001 yilda ishlab chiqarilgan toza. Xo'p, 3ta joyida petnoy bor dedingizmi? Petnosi bor ekan akalar. Bir qarichdan petnosi bor ekan. Xo'p, qolgan joylari toza. Motorlari, xadavoylari 277 ming kilometr yurgan. Xo'p, akkumulyator holatimiz 30 pulab ketdi. Motorlarimiz salondan chiqqanini, salondan egasi chiqqanini bir qo'lli. Bir qo'l minilgan deng. Yaxshi. Bir qo'l minilgan ekan akalar. İşi holatimiz, içki salon çihol takılgen 277 min tablo magnetofon top taliye gene gelip gelse stoke hop çekilere balonlarımız, çokları. Ne çipul aki narkı bunu? Bunun aki 4000 lazım ödü yani. 4000 kami bor. Variant çi, bank yolları çi. Fakat nakit ya. Kança ki verme yaptız, verme yanımız. Koşursal okuyu çıksın. 3'te tepası da verilme yaptı. Numeri zaten. 93'lük. 279. 57-52 rakamları gel okuyu çıkalımız. Bozoruz versin. Akeler 2003'den minemendi abonacılarımız gemene. Akeler. Hop. İlk oyumuza abzorunu boşta gelmez. Motorları, hadavoyları, karopkeleri. Joyda aka, rasxot yo'q ham motorda. Kiraskasichi? Mashkirilo kapotda bir qarich yo'q. Kirilo kapotda bir qarich 430 kiraskasi bor. 433 ming yurgan. Xo'p. Eshik holatimiz polik, ichki salon ko'rishingiz mumkin. Rul holati 433 ming, tablo, magnetofon. Xo'p, barlarini qarang buni. Tanerovka. Narxi nechi pul aka buni? Narxi nechi pul? Narxi aka 3
3.5 kami bor. 3.100-3.000 bericez vermeyapsiz. 3.000-3.100 ge vermeyapsiz. Vermeyapsiz. Fakat nakd pul bo'lsa nakd pulga beramiz inshaalloh. Xo'p, nomeringiz? 93'lik 279 57 52 rakamları gel o koyu çıkıyor aslında. Bozoruz versin.